Менин жисмандык чектөөлөрүм эч качан өз ишимди бажарышка тоскоолдук кылмаган. Бул кайсыдыр маанода мамурий марызалар ва ортукча бюрократиядан азат кылган. Ушул уктубуз британиялык машхур астрофизик, космолог ва жазуучу 21 жашында ногрон болгон. 2,5 жылдан ортук жашай алмаслыгын айтышкан, лекин 76 жыл умур көрүлгөн Стивен Хокинге тегишилер. Ассалому алейкум, кадерли кузатуучулар, урматтуу обуначылар. Сиз Бухоро Шарифовду кузатмактасыз ва бу интервью плюс көрсөтүүбү. Суходдошубуз бир нече жылдардан буюн жамиятта имкөнөт чекилгендерге бөлгөн мүнөсөбөтүн өзгөртүш үчүн күрөш алып бараткан АКШ Давлат департаментинин ногорондор укуктарын химоя кылыш боюнча жогору мартабалуу лоозуму. У биз имкөнөт чекилген шахсларга бөлгөн мүнөсөбөтүбүздү өзгөртүшүбүздү хохлайды. Дүйнөнү жакшылык сары өзгөртүп жаткан инсан менен таанышабыз. Сара Минкара. Минкара ханым ногоронлор укуктарын халыкара мыйкаста ва ташкы саясатта тарап кылыш ва химоя кылыш боюнча АКШнын кең камролуу стратегиясы асосунда иш алып барат. Аслы ливанлык америкалык болгон мусулман аял 7 жашында ногоронлукту колго кирткан ва айны дамгача өз ишинде шахсый тажрыйбасынан келип чыгып фаалият көрсөтүлдү. У өз hayatının инклюзивликтин кадрият сыпатында тарап кылышка ва башка худу шундай инсанларга өз салахиятын намаян кылышка багышлаган. У шунингдек АКШдагы Уэлсли Хусуй Айлар коллежинде математика ва иктисад юнолуштарында бакалавр даражасын алды. Ва айынан ошол жерде имкөнөтү чекилген балдарга hayatı көнүкмөлөрүн алышта жардамлаша деген нотижарат ташкилотун учурады. Минкара ханым өзүнүн окуушун давам эттирип Гарвард университетинде давлат саясаты боюнча магистрликин жоюлайды. Яна бир маалымат, у инклюзивликтин тагрып кылыш иш жойда ногорон шахсларга мослаш hamda улар токнош келиши мүмкүн болгон ичтимаий мамлаларны жетиш боюнча өзүнүн методологиясын иштеп чыккан ва у асосунда иштеп келмокта. Здравствуйте, госпожа Минкара. Спасибо за то, что Ассалому алейкум. Минкара ханым, ушбу интервьюга вакт ажыратканыңыз үчүн ташаккур. Biz har bir inson manfaatlarini hisobga olmasak, jamiyatda tinchlik, farovonlik va xavfsizlikka erisha olmaymiz va bunda nogironlar alohida yordamga muhtoj. Minkara xonim, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining maslahatchisi va nogironlarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha tajribaga ega bo'lgan holda, aytsangizchi, biz inklyuzivlikni biznesning ajralmas qismiga aylantirishni ta'minlash hamda ish beruvchini bunda chinakam qiziqish uchun nima qilishimiz kerak? Assalomu alaykum. It's so good to be with you. Assalomu alaykum, janob Sanjar. Avvalambor men ham bu yerda siz bilan nogironligi bor shaxslar huquqlari va ularning jamiyatdagi o'rni to'g'risida suhbat qurayotganimdan mamnunligimni ta'kidlamoqchiman. Hozirgi kunda nogironligi bor shaxslar dunyo aholisining salmoqli qismini tashkil etadi. Va siz savolingizda bunday shaxslar maxsus qanaqadir yordamga muhtoj deb aytdingiz. Bu gapingizga qo'shila olmayman. Agarda o'zim misolimda aytadigan bo'lsam, mening ko'zlarim ko'rmaydi. Shunda menga yorug'likning keragi yo'q. Qandaydir harakatlar sodir etishga. Lekin sizga yorug'lik kerak va bu qarashdagi tafovutni yuzaga keltiradi. Ya'ni kimga maxsus yordam kerakligi bu bahsli masala. Shubha ostidagi savol. Endi bevosita javobga o'tsak, biz biznesda ham, boshqa yerda ham barcha uchun bir xil sharoit yaratib, inklyuzivlikni ta'minlashimiz lozim. Korxonalar bularni tushunishi kerak va nogironlarni ishga olayotgan vaqtda ularga ortiqcha yuk kabi qarash kerak emas. Chunki ular ham ish jarayonida qandaydir yangilik, innovatsiya yoki ijodiy yondashuv olib keladi. Foydani ko'paytirishi mumkin. Shunday bir statistika ham mavjudki, agar ishlab turgan nogironlar chetlatilsa, o'sha kompaniyadagi yalpi ichki mahsulot hajmi 7% ga kamayadi. Rahbariyat nogironligi bor shaxslarni ishga olishda yaxshilik qilaman deb emas, balki ular ham korxonaga foyda keltiradi degan qarashda qolishlari kerak. It makes me feel good. No, I don't want to be hired because it makes you feel good. I want you to hire me because I have a value to contribute to the company. And that's what we do. We as a disability community, we have value. Сейчас в мире есть Hozir dunyoda 1 milliarddan ortiq nogironligi mavjud shaxslar bor. Aytingchi, muayyan mamlakat iqtisodiyotiga ularning salohiyatidan foydalanish qay darajada yordam berishi mumkin? Вы сейчас только что об этом говорили, можно поподробнее? Juda o'rinli savol bo'ldi.
Bitta misol keltiraman. 2030-yilga kelib, kiber xavfsizlik sohasida 85 million kishiga talab bo'ladi. Ayni paytda dunyoda nogironligi bor shaxslarning 75% ishsiz. Ba'zi mamlakatlarda bu undan ham yuqori bo'lishi mumkin. Lekin mana shu nogironligi bor shaxslarning malakasini oshirsak, kelgusida 85 millionlik tayyor mutaxassis qilib yetkazish mumkin. Biz esa ko'p hollarda nogironligi bor shaxslarni parvarish qilishimiz kerak, ularni himoya qilishimiz kerak deb yondoshamiz. To'g'rimi? Lekin bunda masalani yechishda bevosita ularning ishtiroki muhim. Men faoliyatim davomida ko'plab treninglar yoki konferensiyalarda ishtirok etishimga to'g'ri keladi va shunda ularning ayrimlaridan so'rayman. Bu yerda qatnashish uchun nogironlarga imkoniyat yaratilganmi deb. Biz ularni taklif qilmaganmiz. Hatto bu masalani o'ylab ham ko'rmaganmiz deyishadi. Kelajakda ko'p muammolar iqlim o'zgarishi, sun'iy intellekt, raqamli iqtisodiyot bilan bog'liq bo'lishini inobatga olsak, shu bois bunda nogironligi bor shaxslarning ishtirokini ta'minlashga harakat qilishimiz kerak. Ular juda ham qunt bilan, ba'zi hollarda oddiy odamlardan diqqatlarini jamlagan holda o'ta mas'uliyat bilan ishlashi qo'l keladi. Я бы хотел задать последний вопрос. Помогая людям, нагуроларга ёрдам бериш орқали биз охир-оқибат ўзимизга, жумладан жамиятга ҳам ёрдам берамиз. Аммо нагуроларнинг аксарияти ўзлари ҳақида гапиришга, бошқача айтганда, нагуроликдан уяладилар. Қандай қилиб биз уларга уятчан бўлмасликлари кераклигини тушунтиришимиз мумкин? Ва қисқа қилиб айтганда, қандай қилиб биз уларга ўзларини борича қабул қилишлари ва салоҳиятларини тўлиқ намоён этишларига ёрдам бера оламиз? So, a couple things. One is I don't like the word help. Мен қайтадан бир нарсани таъкидламоқчиман. Бу ерда ёрдам сўзини камроқ ишлатишингизни сўрайман. Шу ўринда сизга яққол бир мисол келтирмоқчиман. Men universitetda o'qiyotganimda auditoriyaga 100 ga yaqin talaba va ularning har birining yonida ismi yozilgan kartochkalar bo'lgan. Ular turib gapirishganda kim ekanligi ko'rinib turgan. Lekin bir paytda men aytdimki, "Iltimos, turib gapirayotganingizda ismingizni ham baralla ayting. Men ham eshitaman." Shunda professor, "Siz to'g'ri aytyapsiz. Lekin biz buni o'zimiz qilishimiz kerak edi" deb fikr bildirgan edi. Inklyuzivlik borasida hech qachon uyalmaslik kerak deb hisoblayman va men aynan shuni targ'ib qilaman. Mening fikrimcha jamiyat o'zini o'zgartirishi kerak. Buning payti keldi. Demand our inclusion. That's what we need to get to that point. Barchamizda umumiy bir jihat bor. U bizni doimo birlashtirib turadi. Hammamiz bizni har kim har qayerda eshitishini va tushunishini xohlaymiz. Shu jumladan nogironligi bo'lgan shaxslar ham. Ularni qadrlaylik. Bu intervyu plus ko'rsatuvi Sara Mintarahumi, Kamina Sanjar Nazarov. Salomat bo'ling. Thank you. Thank you.